ommaviy axborot vositalarini xabar berishicha afg'oniston tolibonlar qo'liga o'tgan afg'oniston pushtunlar hukumatida bo'ldi bugun uzil kesil ular davlatni egalladi bu xabar hali rasman e'lon qilingani yo'q prezident jo bayden afg'onistondagi aqsh diplomatlari va afg'onistondagi yuqori martabali amaldorlarni kobuldan evakuatsiya qilish uchun harbiy kontentning uch mingdan besh minggacha oshirish haqida sanksiya berdi voqea rivojini kuzatib qolamiz marshal do'stim ayni paytda qolgan afg'on qochoqlari hamda mamlakatga kirishga ijozat so'rab o'zbekiston tomoni bilan muzokara olib bormoqda o'zbekiston chegarasiga zirhli texnika va boshqa mashinalarda kel kelgan afg'on ortga qaytib ketishmayapti o'zbekiston texnika va tanklarni mamlakatga kirishga ruxsat bermoqchi emas biroz avval texnika va piyoda afg'onlar o'zbekiston chegarasi tomon ko'prikda kelayotgani xabarini bergan edik voqealar rivojini kuzatib qolamiz